أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم hurmatli birodarlar bugungi mavzumiz dushmanning tilini boylash haqida bo'ladi har doim ham har bir insonning o'ziga yarasha dushmani bor aslida haqiqiy dushman shayton alayhillana Afsuski bugun shaytonning avlodi bo'lgan jinlarga ergashgan insonlar ham yo'q emas. Ular Alloh harom qilgan sehr jodi qiladilar va insonlarga tili va qo'li bilan zarar yetkazadilar. Ularni bu yo'ldan faqatgina Allohga duo qilib, oyatlarni o'qib qaytarish mumkin. Sehr qilgan dushmanning tilini qo'yidagi oyatlarning siri bilan Allohning izni bilan bog'lash mumkin. 1-chi Yasin surasining 65-chi oyatini o'qiysiz. Oyat budur. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Sadaqallohul azim. 2-chi Mursalat surasining 36-chi oyatini o'qiysiz. Oyat budur. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa la yu'zanu lahum fayatadirun. Sadaqallohul azim. 3-chi Baqara surasining 171-chi oyatini o'qiysiz. Oyat budur. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Sadaqallohul azim. 4-chi Asr surasini ertalab 21 marotaba o'qing. Mana shu oyatlarning siri bilan dushmanning tili bog'lanib, boshqa sizga tili bilan, qo'li bilan zarar qila olmaydi inshaalloh. Faqat bu amalni qilishdan maqsad g'ibatchi, hasadchilarning hasadidan, hasad orqali sehrga boruvchilarning shu dunyoda Alloh jazosini bersin, tavba qilib oxiratga qolmasin degan niyatda qilsak, maqsadga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Wallahu a'lam, assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.